Assalomu alaykum Mijovuz kanalining kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning muborak juma kuni 17-aprel. Biz o'zimizning xonadonda, Marg'ilon shahrida kichkinagina videorolik olyapmiz. Bugungi videorolik olishimizdan maqsad bu qo'ylarimizni повторный emlamalarini sizlar bilan birgalikda qilamiz va qanaqa qilib qatiga ikol qilishni ham bir qator ko'rsatib o'tib ketaman. Xo'sh, bo'lmasam biz videoni boshladik. Mana akalar, qo'chqorlarimizni olib chiqib baylab oldik. Ikonlarini повторныйlarini qilamiz. Mana akalar, albendazol chiqizamiz. Shabadalashiga qarshi ikol qilamiz. Mana bir qator ko'rsatib o'tib ketaman. Xo'sh, vitamin qilamiz. Mana. Va vermikni qilamiz. Mana ichidagi qurtlariga, ustida bitganlariga hamma narsaga mana shu o'zi xudo xolasa kifoya qiladi. Shabadalanishiga qiladigan ikonlarimizni orqa sonidan qilamiz va bu ikkitasini teri ostiga qilamiz. Orqasidan soniga qiladiganimizni oddiy shpritsda qilamiz. Teri ostiga qiladiganimiz mana bundaqangi igna bo'ladi. Kalta bo'ladi, qalinroq bo'ladi. Terisini yorib kirib, mushaya qilib bermaslik uchun mana ko'rib turganlaringdek kaltagina ignamiz bo'ladi. Teri ostiga mana shunaqangi kichkina ignada qilish tavsiya qilaman. Mana akalar, dumbasini ko'tarib, mana shu oyoq qismiga, soniga qilinadi. Mana dumbasini tugallanishiga spirtda rangiratib olamiz. Mana bismillah. Sıkıp beğenmez. Evet şu an. Şimdi vitaminlerini kılarız. Çok var. Mana endi bitganasiga qarshi sholdi qilamiz. Buni sizcha achishtiradi. Mana akalar, qo'ylarimizni hammasiga ikonlarni qilib oldim. Shu bitta qo'yimizni ko'rsatdim. Video uzoq ketmasin, qolganlariga ham qilib oldim. Endi mana 5 gramdan albendazol tortib qo'yganmiz. Hammasiga albendazol ichqizib boramiz. Bor, hayda, qil, bor. Bo'l, qil. Yana kelyapti. Qo'rqma. Mana ikonlarda bo'lib, o'zlari lekin qo'yxonalariga ketishyapti. Mana akalar, qo'ylarimizga ikonlarini, vaksinalarini hamma narsasini qilib oldik. Video agar foydali bo'lgan bo'lsa, bittadan like tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.